Ama assalomu alaykum. Bugun yani bitta qiziqarli modelni ko'rsataman. Ko'pchilik so'raydi. 5000 dollargacha qanaqa modelni tavsiya etasiz hayot aka degan paytda. Men birinchi navbatda mana shu modelni tavsiya etgan bo'lardim. Ko'pchilikka mana shu modelni tavsiya etaman. Agar 5000 dollargacha byudjet bo'lsa, lekin to же время oxirgi navorotlik modelni xohlasangiz agar KP250 ga o'zini diqqatingizni qaratishni so'ragan bo'lardim. Nimagadan birinchidan dvigatel 177 motor, yana katta poршенlik, kichkina karatka xodni men ko'rishingiz mumkin. Kallasini kattaligini qarang. Itsilindrni kichikligini. 250 kub bo'lgani bilan buni kuchi 400 talik, даже mana sport bike bilan ham kuchliroq bo'ladi. 28 ta lashatka, bunda ham 28 ta lashatka, там с копейками. Но 250 куб. Injektorda bu motor, injektorlari bunda ko'pchilik so'raydi, nimaga mana masalan Ninja H2 modellarida injektor optimiz. Birinchi anaqasini aytib o'taman, chunki bu modellar byudjet modeli hisoblanadi va byudjet modellarida qo'yiladigan injektorlari Xitoy injektorlari bo'ladi. Ular ham byudjet segmentiga mansub. Ular Toshkentda yaxshi benzinda sharoitda zo'r ishlaydi, lekin viloyatlarda yomon benzin yoki solgan taqdirda injektorlar tez ishdan chiqish ehtimoli bor. Shuning uchun biz sinovda toriylarni olib kelgan paytlarimizda sinaganmiz injektorlik versiyalarini ham. Garchi daje Delphi injektorlar qo'yilgan bo'lsa ham, biz Delphi injektorlarni qo'yardik. Miyasi Delphi bo'ladi, lekin motor bilan integratsiya qiladigan tizimlar barcha Xitoyniki bo'ladi. O'sha joy nozikroq tomoni hisoblanadi. Shuning uchun bu modellarni agar kimki xarid qilmoqchi bo'lsa, men tavsiya berardim ki, obязательно shu karburatorli versiyasini oling. Karburatorli versiya buzilmaydi. Maksimum bo'ladigan musor-pusor tiqiladi, uni ochib bir tozalab, yana qaytib yig'ib qo'ysa, yillab-yillab ishlayveradi. Bu modelda esa injektor sistema boshdan, ya'ni nemetski kompaniyani injektorlaridan foydalaniladi. Shuning uchun buni sifati уже boshqa darajada. Bunda EKU'lar ham boshniki turgan bo'ladi, ya'ni miyasi kompyuteri Bosch proizvoditeldan qilingan. И yana bitta narsani aytaman, buni miyasi mana bu topovoy CF moto mototsiklarimizni miyasi bilan bir xil, absolyutno bir xil komponentdan foydalanilgan SR300 modelimiz. Bu modelimiz 7000 qanchadir atrofida, hozirda to'sh narxi esimda emas. Так, bunimiz KP250 imiz, vodinoe oxlajdeniye, injektor. И yana bitta katta plusi, bunda seriozni dvukonturni ABS sistema turadi и ABS sistemasi ham bo'sh bilan hamkorlikda yaratilgan ABS sistema. Shu uchun eng dostupni mototsikl toza original nemetski proizvoditeldan ishlab chiqarilgan ABS sistema bilan. Qaysi modelni maslahat berganingizda deganda men doim shu modelni maslahat beraman. И garchi 250 kub bo'lgan bilan ham mana qara 400 talik sport bike bilan kuchi bir xil va vesn yengilligi hisobidan undan ko'ra ancha chaqqonroq bo'ladi. Plus buni Lifan hozirgi uravindagi kachitvasi, yana buni ishlab chiqaradigan stanoklar hammasi oxirgi avlod hozir ChPU stanoklari, dunyoda ishlatiladigan robotlar va ChPU stanoklar ishlatiladi. Shuning uchun kachitva jihatdan ham hozir bular Malakvator Yaponistan farq qilmaydi. Ko'pchilik aytadi Xitoy mototsikl ekan deb. Yo'q, bu уже boshqa daraja. Bu xuddi CF motoga o'xshagan, уже мировой производитель, мировой уровень качествоni ta'minlaydigan mototsiklardan bittasi hisoblanadi. Так что shunaqa, mototsikl yana narxiga qiziqadiganlar uchun narxini aytaman. Narxi 4660 dollar. Bugungi holatda, ya'ni 2023 yilni keling, mana shu sentyabr, bugun 7 sentyabr kuniga narxi. Video yoqqan bo'lsa va shu formatdagi videolar agar qiziqsa, agar ya'ni mototsiklni qisqacha qilib tushuntirib narxlari bilan tanishtirish formati yoqqan bo'lsa, like bosamiz, kommentariyada yozamiz. Albatta juda ko'p bizda qiziqarli mototsikllarimiz bor. Krasavchik. Xullas, keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar, salomat bo'ling.